Assalomu alaykum, Doniyorbek kanalining obunachilar. Bugun Xorazm mashina bozoridan zo'r mashinalarni tushirdik, do'stlar. Arzon Cobaltlar uncha kam bo'lgani uchun нормальный tozalaridan ham tushirdik. Videoni ko'rib boringlar, layk bosinglar, obuna bo'linglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga katta rahmat, sog' salomat bo'linglar, layklarni bosinglar. Xorazm mashina bozoridan mashinalar arzonlayotib, xudo xohlasa. Ko'rib boringlar, Matizlar ham bor. 2009 yil, 2009 yil 28 million so'm aytib tursiz. Kelishiladi. Kelishamiz deydi. 20 dan boshqa berasizlar. Центр замок ish. Yana shu kilometr shu. 190 ming yurgan ekan. Do'stlar, 190 ming kilometr yurgan. Teskera H9 o'zimi? Чисто o'zi metallari bor. Temir metallari, покрышка o'rta normal holatda mashin garishib beriladi. Savdolashib olaverasizlar kraskasini. 28 gelişadi. Kraskasi zanjada. Telefon nomeri ayting. 95 95lik 730 730 20 21. 20 21. Mashin kelishib sotiladi. Savdolashib olasizlar. 2009 midi? 2009 yil. Do'stlar, 2009 yil Matiz Best. 86 ming kilometr yurgan do'stlar. Mashin zo'r, аккуратный. Kraskasi toza. Bu yerda пятно lar bor. Mashin propanda. Tabletka bor, zapaskalari chiroyli bo'lib turibdi. Matiz. 32 million so'm aytib turibdi do'stlar. Egasi 32 million so'm aytib turibdi, kelishib beramiz deydi. Motorlarni ko'rish demagan. Motorlarning holatlari, propan gazlar, reduktorlar чёткий holatda. Bahosi 32 million so'mdan kelishiladi. Kelishamiz. Generaldan beriladi. Generaldan ham beriladi. Оформлен. Mashina 1000 so'm расход etmaydilar. Motor ходовой топтин 4 balon paket. Faqat olib minadilar. Haqiqiy yurgani shu. 100% родной, kraskasini ham garantiya, пробег ini ham garantiya. Любой raport tekshirtiradilar. Berib beraman. Telefon nomeri aytib bering. 99lik 747 0006. 2009. 2009 yil 100% родной. Пробег 86 ming kilometr yurgan. 86 ming kilometr yurgan. Propanda mashina. Propanda. Zapaska ham paket. Bahosi necha so'm? 32 million. 32 million so'm. Hadi namoz ko'ring. Motorlarni kulish degan emas. Javob. Aylanaversiz. Ya behuda aylanmaysiz. Oytalar. Telefon nomerlar 99 99lik 747 747 0006. 0006. Motor ходовойdan 100% javob, 4 balon paket faqat olib minadilar, bo'ldi. 2014 yil. Benzin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shuhrat aka, 2014 yil mashina. Oho. Diskalari, metan qo'yilmagan mashina. 175 ming kilometr yurgan do'stlar, zo'r holatdagi Matiz narsalari zo'r. Haqiqatdan ham zo'r. Ichida bir zangi shumkam bormi ya bunda? Tamam. Eshiklarida. Eshigida shumkam bor. Zo'r holatdagi mashina. Motor ходовойda hech yerida gram ish yo'q, ha? Topdim. Mak. Topdi. Motorlari sayrab turibdi, hech qanday ish yo'q. Konditsioner ham bormi? Konditsioner bor. Konditsioner ishlaydi, ha? Ishlaydi. Ishlaymi, ishlamaymi bilmayman. Lekin qo'shadigan vaqt emas. Ishlamaydi. Ishlatsa ishlar. Necha so'm endi uni bahosi? 37 aytilish. 37 million so'm. Do'stlar, kraska bormi Matizlarda? Yana bir narsa biza kraskasi nerdan aytinglar debsizlar. Kraskasi usho'landa bo'ladi, buyonida bo'lsa bilinadi. Mashina ko'rmayincha berib olmaysizlar. Kraskasini ko'p so'rab kommentariy yozibdi. Obunachilar. Kraska endi 9 yil Matiz tushiramiz, 8 yil tushiramiz. Baribir bo'ladi bu mashinalarda. Endi buni tekshirtirib ko'rib olasizlar. Necha so'm aytdingiz buni bahosi? 37 aytdim. 2014 yili konditsioner. 37 dan kelishib beriladi. 37 million so'mdan kelishib beradi. Telefon nomeri ayting. 93 93lik 284 284 80 00. 80 00. 2007 yil bor do'stlar. 2007 yil prostoy. Konditsionerda deysizmi? Havo, metan, konditsioner. Bunda mı shumka bormi? Prostoy gidrolika. Eshigida shumka bor o'xshaydi bular. Yo'q. Yo'qmi? Prostoy. Yurgani 294 ming. Salon qismi akkuratniy. Shu yerda zanglari, yani shuni yerlarida zang chiqadi. Nima deysan? Shu yerlarda kraska bo'ladi. Ilik ekan bu o'zi hammasi. Birisi bir eshik ochiq ekan. Bular hammasi ilik. Necha so'm aytasiz buni? Shuhrat aka pulini? 22 aytamiz. 22 Kelishib beramiz. 22 dan kelishiladi. Ay. 22 so'mdan kelishib beramiz deydi. Kelishib, chakalashib, tortishib olaverasizlar. Telefon nomeri yana bir aytib bering. Balla bormi yana? 93 93lik 284 284 80 00. 80 00. Kelishib beriladi matizlar. Arzon matizlar ham bor aynan. 9 yil do'stlar. 2009 metalik svet Matiz. 277 ming kilometr yurgan. Mashina kraskasi normalniy. Normalniy. Endi bir eshikda peshikda. Metallari bor. Сплошной kraska emas, eng? Сплошной kraska emas. Yo'q, bu yer bu yerinde bor. Частный yerida bor. Zeng peng. Necha so'm aytib tursiz buni? 25'ten gelişip beramiz. 25 dan ay. 2009 yil. Bitari necha so'm? Bitadi uni. Bitadan yer 23 bo'lsa beramiz. 23 million so'm bo'lsa, ay. Bitishi. Motorunda nesinde Hech yerinde rasxod. Hech yerinde rasxod yo'q, ay. Telefon nomeri ayting. 97 97lik 790 790 29 30. 29 30. Arzon mashina do'stlar. 2009 yil do'stlar, 2009 yil oq svet Matiz yana 3 portion metallari bor. Motor zo'r holatda remont etilgan. Yaqinda remont bo'lganmi? Ay? Bo'lgan-ku. Prokuratura bosilganmi? Yurgani 119 ming kilometr yurgan. Kraska nechi bunda? Kraska. Kraska родной. Zenglari penglari yo'qmi? Ishlamayapmi? Zeng ham ishlamayapti. Ey. Ko'rib olasizlar, tekshirib, ko'rib, ustida ko'rib olasizlar. Necha so'm aytdirsizlar bahasi? Necha so'm beriladi? Beriladi o yeri. 20 million bitami? 20 ga bitami? Necha so'm bitadi? 30 bo'lsa beramiz. 30 bo'lsa 28 ham bermaysizlarmi? Yo'q. Hech endi kraska yo'q deydi. Telefon nomeri ayting. 97 97lik 513 513 03 03 23. 23. 2009 yil do'stlar, 2009 metalik svet zo'r motorlar. 2009 yillar. 187 ming kilometr yurgan. Mashina salon qismi akkuratli zo'r holatda, zang joylari hech yerida qirqqa chiqi yo'q. Metal ham yo'q, propani bor. Kraskasi nechi? Yuzunda bor. Asijit bormi? Sardan chiqmaganlik. Sarıdan chiqmagan, asijit bor yuz. 9 yilni necha so'm aytasizmi? 25 satdik. 25 aytasiz, kelishadi. Telefon nomerlar 99 99 968 968 67 65. 67 65. Tushundingmi? Ha. 18 yil do'stlar, 2018 Nexia 3. Motor holatlari zo'r, motor açık bor, ne? Yo'q. Motor açık mı? Metallari bor. Kraska nechik mashina? Родной. Yurgani? 132. Avtomat. 132 ming yurgan avtomat. Родной kraska. Teshkaladi mantiq ekan, ay, mash. Diska, yumshoq diska. Motor ходовойda ish yo'q, yurgani hol, zo'r mashin, bahasi 85. 85 dan kelishiladi. Ha. Generalniy beriladi. Oda o'tirishmi? Oda o'tirish, havo. Oda o'tirish, ay. Qaytib kelishib berasiz undan. Ha, kelishamiz ya. Telefon nomeri ayting. 97 97 211 33 34. 34 33 34. Bemalol havolashaverasizlar, zo'r holatda ekan mashina. 19 yil do'stlar. Sveta qaranglar. Bordo'y svet. 70 ming kilometr yurgan. 70 ming kilometr yurgan Nexia 3. Do'stlar, mexanik. Kraska yo'q umuman. Kraskasi родной. Родной краска. Свeti qaranglar. Voy, top degan svet. 01 degan svet bu deymi? Номер 1 degan. Bahasi necha so'm buni? 78 million so'm. Bor yo'g'i 78 million so'm. Undan ham kelishadi. 1-2 so'm bor. Undan ham qaytib beramiz deydi. Telefon nomeri ayting. Chiqqani aytmadim-ku, chiqqani sotib berdik. Telefon nomer 97lik 97lik 364 364 07 76. 07 76. Bormi yana Nexia 3? Yana Nexia 3. Bu Khorason mi? 2017. 2017 yil. Do'stlar, 2017 yil Nexia 3. Oho. Yurgani buncha 130 ming. 130 ming mexanik bu. Краска yo'q, ha? Краска 100% родной. 100% родной, do'stlar. Qora свет i, dim необычный свет larni topib qo'yib turadi. Shunday Nexia 3lardan. Buni bahosi necha so'm? Buni bahosi 72 million so'm. Undan ham kelishiladi. Kelishib beraman. Generalni beriladi bular. Beriladi. 20 yil ham bor ekan. Nexia 3da. Поколение metan, propanmi? Metan ekan. Metani bor. Avtomat. 20 yil. Avtomat. Yurgan kilometri? Yurganicha bu? Поколение metan yurgani? Yurgan. 126 ming kilometr yurgan. Краска родной, a? Пятно bormi? Kuzov. Necha so'm aytdingiz? 83. 83 million so'm. Kelishadi uni. Bir telefon nomeri aytib bering endi. 97lik 364 364 07 76. 07 76. Bundan bir sabah 22. 22 yil bu uni bahosi 105 million. 105 million so'mdan kelishiladi. 100% родной. Do'stlar, yana Nexia 3 qatorida mashinalarni tushirdik.